Olislarda odamdek yashayman deb yo'l oldim. Qadr topdim, pul topdim. Shukr, yetdim onajon. Charchatarkan omad ham. Mana undan qo'l oldim. Bir ko'rsangiz, o'zimdan o'zib ketdim onajon. Tog'lar bo'lsa ustidan uchib o'tkayman dedim. Sahro bo'lsa qumlarni quchib o'tkayman dedim. Ne bo'lsa ham so'zim so'z ko'chib o'tkayman dedim. Qushday uchib, baliqday suzib ketdim. Onajon, rizqim Xudodan kelgay, og'iz bergan och qo'ymas. Och qo'ymagan mehribon ustim yalang'och qo'ymas. Poyimga gilam tushgay, tosh qo'ymas, yog'och qo'ymas. Imonimdan dasturxon tuzib ketdim. Onajon, kechani kecha deyish kech bo'lgani uchunmi? Tilingda haq qo'sh bo'lsa, xalqingga shu hujummi? Yolg'onlar mozoriga ko'mgandirlar bugunni. Umidimni ertamdan uzib ketdim, onajon. Ishi ko'chmoq bo'larkan javobsiz, so'roqsizning. Qulog'iga gap kirmas azaldan quloqsizning. Mendan kimga ne qoldi? Bilmadim. Biroq sizning ko'zingizga marjonlar tuzib ketdim, onajon. Bugun hammasini tashlab kelgim, keldi onajon. Mana keldim azizam, degim keldi onajon. Siz yopgan nondan to'yib yegim keldi onajon. O'zim xohlab, o'zimdan bezib ketdim, onajon. Bezib ketdim, onajon.